Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida onlayn repetitor ko'rsatuvining yana bir yangi sonini boshlaymiz. Bugungi mashg'ulot davomida siz bilan matematika faniga doir saboqlar beramiz. Mashg'ulot mavzusi algebraik kasrlarni ko'paytirish va bo'lish. Mashg'ulotni boshlashdan avval odatdagidek sizga uyga vazifa ruknosida berilgan test savollarining javoblarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, o'z javoblaringizni solishtirib olishingiz mumkin. İfodani soddalashtiring. 2 taqsim x ko'paytiruv x qo'shuv 3 qo'shuv 2 taqsim x qo'shuv 3 ko'paytiruv x qo'shuv 6 qo'shuv 2 taqsim x qo'shuv 6 ko'paytiruv x qo'shuv 9 1 3 taqsim x ko'paytiruv x qo'shuv 9 2 6 taqsim x ko'paytiruv x qo'shuv 9 Doğru cevap 6 taqsim x ko'paytiruv x qo'shuv 9 ifodani soddalashtiring. P ayru q taqsim p kub q kvadrat ayru p qo'shuv q taqsim p kvadrat q kub 0 ayru p kvadrat qo'shuv q kvadrat taqsim p kub q kub ayru 2 taqsim p kub q kvadrat ayru 2 taqsim p kub q ayru p kvadrat q kvadrat Doğru cevap B variant. Ayru P kvadrat qo'shuv Q kvadrat taqsim P kub Q kub. İfodani soddalashtiring. A kvadrat qo'shuv AB qo'shuv B kvadrat taqsim A kub ayru B kub. Ayru A kvadrat ayru AB qo'shuv b kvadrat taqsim a kub qo'shuv b kub 2b taqsim a kvadrat ayru b kvadrat 2a taqsim a kvadrat ayru b kvadrat 2b taqsim b kvadrat ayru a kvadrat 2a taqsim b kvadrat ayru a kvadrat Doğru cevap A variant 2B taqsim A kvadrat ayru B kvadrat. Bugungi amaliy mashg'ulot davomida siz bilan algebraik kasrlarni ko'paytirish va bo'lish mavzusini o'rganamiz. Demak, mavzuga doir misollar yetish orqali qoidalarni tushunib olamiz. Algebraik kasrlarni ko'paytirish va bo'lish, oddiy kasrlarni ko'paytirish hamda bo'lish qoidalari asosida amalga oshiriladi. Masalan, a taqsim b ko'paytiruv c taqsim d ko'rinishida kasrlar berilgan bo'lsa, odat bo'yicha suratni suratga, maxrajni maxrajga ko'paytirib yoziladi. Aynan berilgan kasrlarda sonlarni qisqartirish o'rinli bo'lsa, sonlar qisqartirib yuboriladi. So'ng hosil bo'lgan tub ko'paytuvchilar ko'paytmasi hisoblanadi. Agar ushbu kasrlarning bo'linmasi berilgan bo'lsa, odatda birinchi kasr o'zgarishsiz yozib olinadi, bo'luv amali ko'paytirishga o'zgartirilib, so'ng ikkinchi kasrning surati hamda maxraji o'rnini o'zgartiradi va hosil bo'lgan suratni suratga hamda maxrajni maxrajga ko'paytirib yozib olinadi. Bizga quyidagi ko'rinishda misollar berilgan bo'lsin, keling ularni yechishga harakat qilamiz. Demak, birinchi holda ushbu kasrlarning ko'paytmasini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Aynan e'tibor bering, surat hamda maxrajda qisqaruvchi sonlar mavjud, ya'ni 4 hamda 2, 10 hamda 5. Ularni qisqartirish natijasida suratda 2,
Ya'ni 4 bilan 2 ni aynan 2 ga qisqartirib yuborsak, 2 taqsim 1 uning natijasini 2 ga teng deb olamiz. 10 ni 5 ga bo'lgan taqdirda 2 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Natijada suratda 2 ning 2 ga ko'paytmasi 4 ga teng bo'ldi. Endi esa ushbu harflarning darajalariga e'tibor qarataylik. Aynan x kvadrat, maxrajda esa x ko'paytiruv x ning kubi. Demak, x kvadratni x ning kubi bilan qisqartiradigan bo'lsak, maxrajda x hosil bo'ladi. Biz esa x ni bu yerdagi x ga ko'paytmasini yozib olamiz. Natijada x kvadrat maxrajga yoziladi. So'ng e'tibor bergan bo'lsangiz, maxrajda sonli ko'paytuvchi 3 mavjud, uni x kvadratning oldiga yozib olamiz. Endi esa y kub hamda y, ularni qisqartirish natijasida suratda y kvadrat hosil bo'lsin. So'ng z kvadrat va z. Bu yerda ham qisqartirish natijasida suratda z hosil bo'ladi. Endi esa bizda quyidagi holatda javob hosil bo'ldi. 4y kvadrat z taqsim 3x kvadrat. Demak, uni javob sifatida quyidagi ko'rinishda yozib olishimiz mumkin bo'ladi. İkinci holda berilgan kasrlarni ko'paytirishga to'g'ri keladi. Bu yerda birinchi kasrning maxrajida umumiy ko'paytuvchi a mavjud, uni qavsdan tashqariga chiqargan holda yozib olamiz. Demak, surat o'zgarishsiz yozib olindi. Maxrajda esa a ni qavsdan tashqariga chiqarib oldik. A qo'shuv b hosil bo'ldi. Ko'paytiruv. İkinci kasrning suratida esa b umumiy ko'paytuvchi bo'lganligi uchun uni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz va qavsning ichida a qo'shuv b yig'indi hosil bo'lsin. Maxrajda esa a minus b ning kvadrati. Endi esa qisqartirishimiz kerak bo'ladi. Aynan a minus b larni va a plus b larni. Natijada suratda b hosil bo'ldi. Maxrajda esa a ko'paytiruv a minus b. Xuddi shunga o'xshash misollarni biz mavzuga doir test savollarini tahlil qilish orqali o'rganishga harakat qilamiz. Birinchi test savoli. Berilgan ko'paytmani hisoblash orqali soddalashtirishni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda birinchi kasrning maxrajida 64m kub qo'shuv t kub. Bilamizki 64 4 ning kubiga teng bo'lib, 4m ning kubi qo'shuv t ning kubi ko'rinishida yozib olamiz. Demak, suratda t kvadrat ayru 4m t qo'shuv 16m kvadrat, maxrajda esa 4m ning kubi qo'shuv t ning kubi. Ko'paytiruv. Bu yerda 16m kvadrat ayru t kvadrat. Maxrajda esa 4m qo'shuv 7t. Endi esa ushbu kublar yig'indisi formulasi bo'yicha yozib olaylik. Suratdagi 16m kvadrat hamda t kvadratlarning o'rnini almashtirib olamiz. Natijada 16m kvadrat ayru 4mt qo'shuv t kvadrat ko'rinishida ifoda hosil bo'ladi. Maxrajda esa 4m qo'shuv t ko'paytiruv 16m kvadrat ayru 4mt qo'shuv t kvadrat ko'rinishida ifoda hosil bo'ladi. Ko'paytiruv berilgan 16m kvadrat ayru t ning kvadrati. Bu yerda o'zgarishsiz yozib olinadi. Maxrajda esa 4m qo'shuv 7t barobar. Endi esa ushbu surat hamda maxrajda bir xil ifoda bo'lganligi uchun ularni qisqartirib yuboramiz. So'ng 16m kvadrat ayru t kvadrat kvadratlar ayirmasi formulasi bo'yicha yoyilganda quyidagi ko'rinishda hosil bo'lsin. Ya'ni 4m ayru t ko'paytiruv 4m qo'shuv t. Maxrajda esa 4m qo'shuv t ko'paytiruv 4m qo'shuv 7t. Bu yerda
Surat hamda makhrajda aynan bir xil ifoda mavjud, ya'ni 4m qo'shuv t. Ularni qisqartirib yuboramiz. Natijada 4m ayru t taqsim 4m qo'shuv 7t hosil bo'ladi. Endi esa ushbu berilgan javoblarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, berilgan javoblar ayirma hamda yig'indi ko'rinishida. Demak, biz hosil bo'lgan javobni xuddi shu holatda tasvirlashimiz kerak bo'ladi. O'ylab ko'ramiz. Suratdagi 4m ayru t da qachonki minus t hosil bo'ladi. Biz 4m qo'shuv 7t ayru 8t ko'rinishda yozib olamiz. Aynan suratdagi ifodani makhraj esa o'zgarishsiz yozib olinsin. Natijada ushbu suratdagi ifodani makhrajdagi ifodaga bo'lish natijasida 1 ayru 8t taqsim 4m qo'shuv t ko'rinishda javob hosil bo'ladi. Aynan ushbu javob berilgan javoblarning A javobida berilgan bo'lib, u to'g'ri javob sifatida qabul qilinadi. 2-chi test savoli. Berilgan ifodani soddalashtirib olib, so'ng ushbu javoblardan to'g'risini aniqlab olamiz. Demak, berilgan kasrlarning bo'linmasini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Keling, avval ushbu misolning shartini alohida yozib olamiz va yechimni boshlaymiz. Mana misolning shartini ham yozib oldik. Bu yerda birinchi kasrning aynan suratida quyidagi ko'rinishda o'zgarish kirtaylik. Ya'ni 2x kubni x kublarning yig'indisi ko'rinishda yozib oladigan bo'lsak, x kub qo'shuv x kub hosil bo'lsin. Ayru x kvadrat 7x ni esa manfi ishorada bo'lganligi uchun minus x minus 6x ko'rinishda yozib oldik. Qo'shuv 6. Makhrajda esa ushbu yig'indining kvadrati formulasi bo'yicha yoyilgan bo'lib, biz uni quyidagi holatda yozib olaylik. Ya'ni x qo'shuv 2 ning kvadrati. Bo'luv amali ko'paytirish amaliga o'zgartirilganda, ikkinchi kasrning surati hamda makhrajini o'rnini o'zgartiramiz. Demak, makhrajdagi x kvadrat qo'shuv 3x qo'shuv 2 ni suratga, makhrajga esa x kvadrat ayru 1 ni yozib olamiz. Endi esa birinchi kasrning suratida umumiy ko'paytuvchilarni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, x kub ayru x kvadrat hamda x kub ayru x va minus 6x plus 6. Bu yerda umumiy ko'paytuvchi sifatida 6 ni olib, manfiy ishorada qavsdan tashqariga chiqarib olsak, x ayru 1 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Makhrajda esa x qo'shuv 2 ning kvadrati o'zgarishsiz yozib olinadi. Ko'paytiruv. Ikkinchi kasrning suratida x kvadrat qo'shuv 3x ni quyidagi yig'indi orqali yozib olaylik. Ya'ni x qo'shuv 2x deb olamiz. Qo'shuv 2. Makhrajda esa x kvadrat ayru 1. Endi esa ushbu suratga e'tibor bering. X kub ayru x kvadrat. Bu yerda x kvadratni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Natijada qavsning ichida x ayru 1 hosil bo'ladi. Bu yerda x kub ayru x. Agar x ni qavsdan tashqariga chiqarib olsak, qavsning ichida x kvadrat ayru 1 hosil bo'ladi. Bu esa kvadratlar ayirmasi bo'yicha yoyilganda x ayru 1 x qo'shuv 1 ko'rinishda yoziladi. So'ng ayru 6 ko'paytiruv x ayru 1. Makhrajda esa x qo'shuv 2 ning kvadrati ko'paytiruv. Bu yerda ham x kvadrat qo'shuv x dan x ni qavsdan tashqariga chiqarib olsak, x qo'shuv 1 hosil bo'ldi. So'ng 2x qo'shuv 2 dan 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Natijada x qo'shuv 1 hosil bo'ldi. Makhrajda esa x kvadrat ayru 1 ni x ayru 1 ko'paytiruv x qo'shuv 1 ko'rinishda yozib olamiz. Endi esa
birinchi kelsining suratida umumiy ko'paytuvchi sifatida x ayru 1 ni oladigan bo'lsak, uni qavsdan tashqariga chiqarib olaylik. So'ng qavsning ichida x kvadrat. Shu o'rinda biz x ni x qo'shuv 1 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Natijada x kvadrat qo'shuv x hosil bo'lsin. So'ng ayru 6. Makrajda esa x qo'shu 2 ning kvadrati ko'paytiruv. Bu yerda ham aynan suratda x qo'shu 1 ni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. So'ng ikkinchi qavsning ichida x qo'shu 2 hosil bo'ladi. Makrajdagi ko'paytma esa o'zgarishsiz yozib olinadi. Ko'paytmada bir xil ifodalar mavjud bo'ldi, ularni qisqartirib yuboramiz. Ya'ni x ayru 1 hamda makrajdagi x ayru 1. Shuningdek x qo'shuv 2 ning kvadrati x qo'shuv 2. Bularni ham qisqartirib yuboramiz. Natijada berilgan suratda x kvadratdan 2 ta bo'lganligi uchun biz ushbu holatda yig'ishtirib olamiz, so'ng qo'shuv x ayru 6 ko'rinishida davom ettiramiz. Shuningdek, berilgan ikkinchi kelsining surati hamda makrajida ham aynan bir xil ifoda hosil bo'lganligi uchun ularni qisqartirib yuboramiz. Bu yerda x kvadratlarni qo'shib olamiz, 2x kvadrat. Ushbu x ga e'tibor bering, biz uni 4x ayru 3x ko'rinishida yozib olsak, quyidagi holatda ifoda hosil bo'ladi. So'ng makrajda x qo'shuv 2. Endi esa suratda 2x kvadrat qo'shuv 4x dan 2x ni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Natijada qavsning ichida x qo'shuv 2 hosil bo'lganini ko'ramiz. Ikkinchi holda manfiy ishorada 3x hamda ayru 6. Bu yerda ham manfiy ishora bilan birgalikda 3 ni qavsdan tashqariga chiqarib olsak, qavsning ichida x qo'shuv 2 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. So'ng makrajdagi x qo'shuv 2 ni yozib olamiz. Endi esa suratda umumiy ko'paytuvchi sifatida x qo'shuv 2 ni olamiz va uni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Natijada qavsning ichida 2x ayru 3 hosil bo'ladi. So'ng makrajdagi x qo'shuv 2 ni yozib olamiz. Surat hamda makrajda bir xil ifoda hosil bo'ldi. Ularni qisqartirib yuborsak, bizda 2x ayru 3 ko'rinishida javob hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Test savolining shartiga qaytgan holda to'g'ri javobni belgilab olamiz. Test savoliga ham qaytib oldik. Berilgan javoblardan to'g'ri javobni aniqlaydigan bo'lsak, hisoblash natijasida bizda 2x ayru 3 hosil bo'lgan edi. Demak, bundan ko'rinadiki, to'g'ri javob E javobdir. 3-chi test savoli. Bunda ham biz ifodani soddalashtirib, ko'paytmani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun keling, berilgan A darajasida -3 qo'shuv B darajasida -3 yig'indiga e'tibor qaratamiz. Berilgan daraja ko'rinishidan kasr ko'rinishiga o'tkazib olaylik. Ya'ni 1 taqsim A ning kubi qo'shuv 1 taqsim B ning kubi ko'rinishida yozib olsak, makrajda esa A kvadrat ayru AB qo'shuv B kvadrat. Ko'paytiruv. Berilgan A ning kubi ko'paytiruv B ning kubi ko'paytmani kasr ko'rinishida yozib olamiz. Ya'ni suratda ushbu ko'paytma, makrajda esa 1 hosil bo'lsin. Endi esa ushbu suratda umumiy makraj berish orqali yig'indini hisoblab olamiz. Natijada umumiy makraj ushbu a kub hamda b kubning ko'paytmasi bo'lsa, natijada a kub b kub hosil bo'ladigan kasrning makrajiga yozib olinadi. Shuningdek, b kubni birinchi kasrning suratiga, a kubni esa ikkinchi kasrning suratiga ko'paytirib olamiz. Natijada quyidagi holatda yig'indi hosil bo'ladi. So'ng suratni suratga, makrajni makrajga ko'paytirish qoidasidan foydalangan holatda ushbu kasrga ko'paytiramiz a ning kubi b ning kubini. Makrajda esa ushbu ifodani 1 ga ko'paytmasi xuddi shu ifodaga teng bo'ladi. A ning kubi b ning kubi.
Bularni qisqartirib yuboramiz. Natijada suratda A'ning kubi qo'shuv B'ning kubi hosil bo'ladi. Berilgan yig'indi kublar yig'indisi formulasi bo'yicha yoyilganda maxrajdagi ifoda bilan qisqartirish holati yuzaga keladi. Demak, ushbu kublar yig'indisi formulasi bo'yicha yozib olamiz. A qo'shuv B ko'paytiruv A kvadrat ayiruv AB qo'shuv B kvadrat. Maxrajda esa A kvadrat ayiruv AB qo'shuv B kvadrat. Surat hamda maxrajda bir xil ifoda hosil bo'ldi. Ularni qisqartirib yuboramiz. Natijada A qo'shuv B qiymat hosil bo'ladi. Bundan ko'rinadiki, ushbu javoblardan to'g'ri javobni aniqlaydigan bo'lsak, A hamda B ning yig'indisi aynan B javobda keltirilgan bo'lib, to'g'ri javob sifatida B ni belgilab olamiz. 4-test savoli. A B C ko'paytma 6 ga teng bo'lsa, u holda ushbu ko'paytmaning qiymatini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun har bir qavs ichidagi ayirmalarni hisoblab olib, so'ng berilgan shart asosida natijaga erishamiz. Keling, dastlab har bir qavs ichidagi ayirmani hisoblab olaylik. Buning uchun umumiy maxraj berish orqali quyidagi holatda javobni qabul qilamiz. Demak, 3 ayiruv A B C ko'paytma taqsim A. İkinci qavs ichida ham 4 ayiruv A B C taqsim B. So'ng 3-chi qavs ichida ham 5 ayiruv A B C taqsim C. Demak, umumiy maxraj berish orqali biz quyidagi ko'rinishda kasr ifodalarni hosil qildik. Endi esa har bir A ko'paytiruv B ko'paytiruv C ning o'rniga 6 ni qo'yib yozib olamiz. Demak, 3 ayiruv 6 taqsim A, 4 ayiruv 6 taqsim B, ko'paytiruv 5 ayiruv 6 taqsim C. Bu yerda suratni suratga hamda maxrajni maxrajga ko'paytirish qoidasidan foydalanamiz. Demak, 3 dan 6 ning ayirmasi manfiy ishorada minus 3, 4 dan 6 ning ayirmasi minus 2, 5 dan 6 ning ayirmasi esa minus 1 ga teng bo'lsin. Maxrajda esa ushbu A, B, C sonlarining ko'paytmasi yoziladi. Natijada maxrajda ushbu ko'paytmaning qiymati shartga qaraydigan bo'lsak 6 ga tengdir. Demak, uning o'rniga 6 ni yozib olamiz. Shu o'rinda yuqorida ko'paytmani hisoblab olaylik. Minus 3 ga minus 2 ning ko'paytmasi musbat 6 ga teng bo'ldi. Musbat 6 ga manfiy 1 ni ko'paytmasi esa manfiy 6 ga teng bo'lsin. Ushbu ko'paytmaning son qiymati 6 ga teng edi. Minus 6 ni 6 ga bo'linmasi minus 1 ga teng bo'ldi. Demak, berilgan javoblardan to'g'ri javob ma'lum, ya'ni A javobda minus 1 keltirilgan. Bundan ko'rinadiki, A javob to'g'ri javobdir. 5-test savoli. Berilgan ifodani soddalashtirib olamiz va ushbu P hamda Q ning qiymatlaridagi ifodaning qiymatini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi va berilgan javoblardan to'g'ri javobni aniqlab olamiz. Dastlab keling misolning shartini alohida yozib olamiz va yechimni boshlaymiz. Misolning shartini ham yozib oldik. Dastlab keling bu bo'linmani bajarib, so'ng P hamda Q ning qiymatlaridagi ushbu ifodaning qiymatini topamiz. Aynan birinchi kasrning suratida ushbu ayirmaning kvadratini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, uni quyidagi ko'rinishda yozib olaylik. Ya'ni 2p ayiruv q ning kvadrati quyidagiga teng bo'lsin. 4p kvadrat ayiruv 4p q qo'shuv q kvadrat. So'ng qo'shuv 2q kvadrat ayiruv 3p q. Maxrajda esa berilgan p darajasida minus 1 ifodani kasr ko'rinishda yozib oladigan bo'lsak 1 taqsim p ga teng bo'lsin. Qo'shuv q kvadrat. Bo'luv amalini esa ko'paytma amaliga o'tkazib olamiz hamda suratga 2 qo'shuv p q kvadratni maxrajga esa 4 p kvadrat
ayırı 3 p q'ni yazıp olamız. Natijada birinchi kasining suratida o'xshash bir xatlar mavjud. Q kvadrat hamda 2 q kvadrat. Bularni yig'indisini hisoblasak 3 q kvadratga teng bo'lsin. Demak 4 p kvadrat ayırı 4 p q ayırı 3 p q. Qo'shuv 3 q kvadrat. Makrajda esa 2'nin 1 taqsim p'ga ko'paytmasini 2 taqsim p ko'rinishida yozib olamiz. Qo'shuv q kvadrat. So'ng ko'paytiruv 2 qo'shuv p q kvadrat. Makrajda aynan ushbu ayirmada p umumiy ko'paytuvchi bo'lganligi uchun uni qavsdan tashqariga chiqarib yozib olamiz. 4 p ayiru 3 q. E'tibor bering, birinchi kasining suratida 4p kvadrat ayru 4p q. Bu yerda umumiy ko'paytuvchi 4p ga teng bo'lsin. Shuningdek, minus 3p q qo'shuv 3 q kvadrat. Bu yerda ham umumiy ko'paytuvchi sifatida manfiy ishorada 3 q ni oladigan bo'lsak, qavsning ichida p ayru q hosil bo'ladi. Demak, 4p ni qavsdan tashqariga chiqarib oldik. P minus q hosil bo'ldi. So'ng minus 3 q ni qavsdan tashqariga chiqarib oldik. P minus q hosil bo'ldi. Makrajda esa ushbu 2 taqsim pi qo'shuv q ning kvadrati yig'indida umumiy makraj sifatida p ni oladigan bo'lsak, uni 2 qo'shuv p q kvadrat taqsim p ko'rinishida yozib olish mumkin. So'ng ko'paytiruv 2 qo'shuv p q kvadrat taqsim p ko'paytiruv 4 p ayru 3 q. P minus q ni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz. Natijada 2-chi qavsning ichida 4 p ayru 3 q hosil bo'ladi. So'ng berilgan makrajda 2 qo'shuv p q kvadrat taqsim p hosil bo'lgan edi. Agar biz asosiy kasrni bo'linma ko'rinishida tasvirlaydigan bo'lsak, bo'luv amali ko'paytma amaliga o'zgartirilganda ushbu kasrning surati hamda makraji o'rnini o'zgartiradi. Natijada ushbu p ni berilgan ko'paytmaga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Demak, taqsim 2 qo'shuv p q kvadrat. So'ng ko'paytiruv 2 qo'shuv p q kvadrat taqsim p ko'paytiruv 4 p ayru 3 q. Surat hamda makrajda bir xil ifodalar hosil bo'ldi. Ularni qisqartirib yuboramiz. Demak, 4 p ayru 3 q. Bular qisqaradi. So'ng 2 qo'shuv p q kvadrat surat hamda makrajda mavjud. Shuningdek, p larni ham qisqartirib yuboramiz. Natijada bizda p va q ning ayirmasi hosil bo'ldi, ya'ni p ayru q. P ning qiymati hamda q ning qiymatini o'rniga qo'yib hisoblab olamiz. P ning qiymati 0.100 dan 78 ga, q ning qiymati esa 7/25 ga teng edi. Ushbu o'nlik kasrni oddiy kasr ko'rinishida ifodalaydigan bo'lsak, quyidagi holatda yozib olamiz. 78/100 ayru 7/25. Berilgan makrajdagi sonlarga umumiy makraj sifatida biz 100 ni oladigan bo'lsak, 100 25 ga bo'linadi. Demak, 2-chi kasrning suratiga 4 ni va 1-chi kasrning suratiga esa 1 ni ko'paytirib olamiz. Natijada umumiy makraj sifatida 100 ni yozib olamiz. So'ng 1 ni 78 ga ko'paytmasi 78 ayru 7 ning 4 ga ko'paytmasi esa 28 ga teng bo'lsin. 78 dan 28 ning ayirmasi 50 ga teng bo'lib, bizda quyidagi holatda kasr son qiymat hosil bo'ldi. Bu yerda kasrni qisqartirish orqali aynan 50 hamda 100 ni 50 ga bo'lib yuboramiz. Natijada suratda 1, makrajda esa 2 hosil bo'ladi. Bu degani 1/2. O'nlik kasr ko'rinishida ifodalaydigan bo'lsak, 0.10 ga teng bo'ladi. Test savolining shartiga qaytgan holda to'g'ri javobni belgilab olamiz.
Berilgan javoblardan to'g'ri javob sifatida hisoblash natijasida 0.5 qiymatni chiqargan edik. Demak, E javobi to'g'ri javob sifatida belgilab olinadi.